Anvar degan bola bor ekan. Anvarjon. U Anvarjon maktabda umuman yaxshi o'qimas ekan. Rosa kichik bola ekan. Bir kuni o'qituvchisi ota-onasini chaqirib, "Bolanglar eplolmayapman, juda kichik. Hech ham o'qish xohlamaydi. Hech kim yoqtirmaydi yaxshi o'qimagani uchun. Hamma sinfdoshlari yomon ko'radi" deb gapirgan ekan. Onasini jahli chiqib Anvarni boshqa maktabga olib ketib, boshqa maktabga o'tkazib oldi. Oradan yillar o'tibdi. Haligi o'qituvchi juda og'ir kasallikka duchor bo'ldi. Keyin o'sha shaharda u o'qituvchini bitta doktor operatsiya qila olar ekan faqat. Malakali doktor ekan. O'sha doktor topishibdi. O'sha o'qituvchini operatsiya qildi haligi doktor. Operatsiya juda ham yaxshi o'tibdi. O'qituvchi o'ziga keldi. O'qituvchi ko'zini ochib, haligi doktorga rahmat aytaman desa, o'qituvchini joni uzilibdi. O'lib qopti o'sha yerda. Rahmat aytaman deb. Anvarjon o'sha больницada farrosh bo'lib ishlayotgan ekan. Polisosda ishlataman deb o'qituvchini kislorod mashinkasini rezetkasini tortib qo'yibdi. O'qituvchi o'lib qopti.